Agar uchinchisida agar mana shuni yutmasam, bo'ldi, media, pedia, anavi гонка монка там туда сюда unaqa temalardan sekin chiqaveramanda, mani temam emas, sekin chiqaveraman bor. Xayriya ehsonni pullarini nima qilib oldingiz qo'lingizga? Endi kerakli joyiga beramanda hozir. Qarang, qo'lga sig'gancha oling. Yandex chaqirasiz. Qo'lga sig'gani taxminan, obunachilar, necha pul tortdinglar oxirgi marta? 100 dollar ichida bor deyuvdingiz, o'sha 100 dollar menga ko'rsatib bering. 100 dollarmi? Ha. Shuni berib yuborsamchi? Kolayotmaymiz. Vaqti ketdi, qizim. Bo'ldi, bering menga 100 dollar, bo'ldi. Videodan keyin qaytara olmaysizmi? Man bundan ham bitta oling. Qaytara olmayman. Shu o'rinda yana bitta narsani aytaman. Shoh Vlogsga kimdir Instagramdan obuna bo'lgan bo'lsa, kelib obunachizman, qo'lga sig'gancha tortinglar desa, marhamat, Doniga o'xshab shuni bittada qo'lga, faqat bittada bitta qo'llab sig'gancha olsa bo'ladi. Shoh Vlogs shunaqa. Bo'pti, oling. Xudo xohlasa, siz ham mana shunaqa olishingiz mumkin. Uh, jallod.